Hurmatli obunachilar, mana navbatdagi ходячий mebelni ходячий darvozamizni mana hozir yuklab jo'natmoqchimiz. Xudo xohlasa, mana bahosini beringlar. И keyin bunga o'rnaydigan zamoklar haqida, sifat haqida tanishtirib o'tamiz. Yaqinroqdan ko'rsating качество sini. Endi краска si juda zo'r qatmagan, bir alimon qilib bera olmayman mana. Shumkalari joyida bo'lgan, 3 qavatli shumkali darvozamiz. Xudo xohlasa, hozir siz ko'rsatib bering, zamogini olib kelaman. Xudo xohlasa, Qoraqalpoq Respublikasiga uchta mebelli bir xilda хай-тек darvozamiz chiqazmoqchimiz. Ko'rishinglar mumkin. Yorug'ini o'tkazing. Yaqinroq. Bunga o'rnatilgan zamogimiz отпечатка li электронный telefonda bir 9 xil, 10 xil funksiyalari bor zamogimiz. Mana yoqyapsiz. Mana bu kamerasi уже ko'rsatyapti meni, mana misol uchun mana kamerasini ham ko'rsatyapti. Kameralar ham o'ta качественный. Отпечатка si bor, raqamlari bor mana. Xudo xohlasa, mana shuni установка qilamiz. Zo'r chiqadi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga va profilga murojaat qilinglar. Xudo xohlasa, ishlar чётко qilib, sifatli qilib bitirib beramiz. Bunaqa narsalar, bunaqa sifatli ishlar faqat bizda bo'ladi. Manzilda adashmanglar.